10 ming barobar qimmat narsa. Voy, gugurt qani? Mana qora mashinada akami? O'zlari menimcha. Gugurt qani? Gugurt. Man aka bilan ko'rishib turaman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, topdim, topdim. To'xta, to'xta, ko'rsatmay turing, ko'rsatmay turing. Gugurtga almashmoqchisiz va rozisiz, a? Qani ko'rsating, aka. Hoppa! 10 ming barobar qimmat narsa. Bu nechi pul turadi o'rtacha? 2,5 millionlarda, to'g'rimi? Nima? Telefon Redmi Note 14. 14. Voy, yengimi, aka? Ha, yengi. Ha, ochilmaganmi? Masla. Брат, rozimisiz? Ha, roziman. Aka, qachon bildingiz buni? Bir haftadan beri eshitib yuribman. Aa, kutgan ekanlar. Kutgan ekanlar lekin. Endi bizni qimmatbaho gugurtimizni tantanali topshiramiz. Tabriklaymiz, aka, gugurt olganingiz bilan. Qoraqalpog'iston 10 ming baravardan qimmat narsaga almashtirib yubordilar. O'shaning uchun biz quruq qo'l bilan kelamizmi? Man sovg'am bor. Nima sovg'a qilmoqchisiz? Okey. Oo, o'zimizni homiydan. Kuchga to'lib yurasiz, aka. Endi qayerqa Xorazm nimaga almashtirishi mumkin? Qoraqalpog'istonda bitta shartni bajarasiz, keyin Xorazm ketamiz. Любой, любой. Ey, qilib qo'yasiz, ozgina. Любой. Aytaveraymi? Qaymoq bilan yeyishga to'rtta non o'zingiz yopib berasiz, hech kim qarashmaydi. Xamirlarni ham o'zlari qiladilar. Xamir qilingan bo'lsa, hech bo'lmasa. Xamir tayyor bo'ladi, o'zingiz uzib, o'zingiz shakl berib. Hech kim qarashmaydi degani, ya'ni sizlar qarashmaysizlar. Oy, o'rgatib turadi. Yo'q. O'zingiz Bilganingizcha. Bilganimcha. O'zingiz tandirga tiqasiz, necha minutda olishini ham aytmaydi hech kim. O'zi mana шестой чувство ni ishlatasiz. Yeah. Xorazmda menga ham berasiz shart. Men bunaqa qaytish qilmayman lekin. Xorazmda men shart berishim aniq bu ishdan kelgan. Bo'ldi, Men Navoiy emasman-ku. Cho'zmayli, bajarasizmi yo'qmi? Qo'rqitdim deng bo'ldi. Bajaraman. Bajarasizmi? Hisob. Bo'ldi, 5. Bo'ldi. Keyingi postda meni qanaqa non yopganimni ko'rasizlar. Yana yomon ko'rib qolar ekanlar mani.